So'nggi yillarda muhtaram prezidentimiz tomonidan jamiyatimizda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, aholining ayniqsa yoshlarda sport musobaqalari orqali o'z irodasi, kuchi va imkoniyatlariga bo'lgan ishonchni mustahkamlash hamda sportni yanada rivojlantirishga yo'naltirilgan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada ichki ishlar organlari tizimida ham jismoniy tarbiya va sportni har tomonlama rivojlantirish va targ'ib qilish, xodimlarni sport bilan shug'ullanishga jalb qilish, ularga qulay shart-sharoitlar va infratuzilma yaratish bo'yicha bir qator ijobiy ishlar olib borilmoqda. Hozirgi kunda nomzodlarni ichki ishlar organlari xizmatiga qabul qilishda jismoniy tayyorgarligi bo'yicha xodimning xizmat majburiyatlarini bajarishga qodirligi, jismonan baquvvatligi va chiniqqanligiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Qish mavsumida jismoniy tayyorgarlik sinov imtihonlari zarur darajada jihozlangan yopiq joylarda o'tkaziladi. Sinovlardan oldin nomzodlarga dastlab mashqlarni bajarishga qo'yiladigan talablar va baholash mezonlari hamda mashqlarni bajarish tartibi qabul komissiyasining mutaxassislari tomonidan tushuntiriladi. Nomzodlar 3 tur bo'yicha mashqlarni bajaradi hamda sinovlarni quyidagi ketma-ketlikda topshiradi. Sport to'sinida tortilish yigitlar uchun, kuch ishlatish mashqlari kompleksi ayollar uchun. Qishki vaqtda yopiq sport inshootlarida mashg'ulotlarni bajarganda 10 ga 10 metr masofaga maksimal yugurish va 400 metrga yugurish mashqlari bajariladi. Sport to'sinida tortilish mashqini bajarishda bosh barmoq bilan poya ichkarisidan ushlanadi. Tana biroz rostlanadi, tizza bo'g'imi to'g'rilanadi, oyoq uchlari cho'ziladi. Iyak turnik to'sinidan o'tgunga qadar qo'llar bukiladi. Harakat to'liq amalga oshirilishi bilan dastlabki holatga qaytiladi. Osilish holati 1-2 soniya davom etadi. Ushbu mashqni bajarishda oyoqlarni bukish va kerish, tanani harakatsiz holatda egish, iyakni to'sindan to'liq o'tkazmaslik, pastga tushayotganda qo'llarni oxirgacha ochmaslik, oyoqlar bilan siltanma harakatlar qilish, tortilish jarayonida ikkala qo'l teng harakat qilmasligi va oyoqni chalkashtirish taqiqlanadi. Turnikda tortilish mashqi quyidagicha baholanadi. A'lo 15 marotaba va undan ortiq ko'p tortilganda. Yaxshi 13-14 marotaba tortilganda. Qoniqarli 11-12 marotaba tortilganda, qoniqarsiz 1-10 marotaba tortilganda yoxud umuman tortila olmaganda. Qizlar kuch ishlatish mashqlari kompleksini bajarishda 1 daqiqada 2ta mashq uzluksiz bajariladi. Har bir mashqni bajarish uchun 30 soniya vaqt ajratiladi. Birinchi mashqni bajarishda chalqancha yotiladi. Qo'llar belda, tizzalar bukilmagan holda, oyoqlar to'piq qismidan boshqa odam yordamida ushlanadi. Dastlabki holatdan gavda oldiga ko'tarilib, qo'llar oyoq uchiga tekkandan so'ng dastlabki holatga qaytiladi. Birinchi mashq uchun ajratilgan 30 soniya vaqt tugaganligi e'lon qilingandan so'ng darhol ikkinchi mashqni bajarishga kirishiladi. Ikkinchi mashqni bajarishda tayanib yotiladi. Qo'llar yelka kengligida, tizzalar bukilmagan holatda bo'ladi. Qo'llar bukilib yoziladi. Bunda bel hamda yelka qismlari birgalikda va tekis tushib chiqishi shart. Qo'llar bukilib, tana yerga nisbatan parallel holatga keltirilgandan so'ng dastlabki holatga qaytiladi. Ushbu mashqni bajarish vaqtida qo'llar chala bukilib yozilishi, bel va yelkalar har xil tushib chiqishi, tizzalarning yerga tegishi, tizzalarni bukish va sherik tomondan oyoqlarni qo'yib yuborish taqiqlanadi. Kuch ishlatish mashqlari kompleksini nomzod qizlar kamida 38 marotaba va undan ko'p bajarganda a'lo, 37-34 marotaba bajarganda yaxshi, 33-30 marotaba bajarganda qoniqarli, 29 marotaba bajarganda yoxud umuman bajara olmaganda qoniqarsiz deb baholanadi. 10 ga 10 metrga maksimal yugurish mashqi start va 10 metrdan keyin qaytish chiziqlari bilan belgilangan tekis va qattiq joylarda o'tkaziladi. Ushbu mashq quyidagicha baholanadi. Yigitlar uchun a'lo 22 soniya ichida bajarganda, yaxshi 22.1, 24 soniya ichida bajarganda, qoniqarli 24.1, 26.9 soniyada bajarganda, qoniqarsiz 27 soniyada va undan ko'p vaqtda bajarganda. Qizlar uchun a'lo 32 soniya ichida bajarganda, yaxshi 32.1, 36 soniyada bajarganda, qoniqarli 36.1, 40 soniyada bajarganda, qoniqarsiz 41 soniya va undan ko'p vaqtda bajarganda. 10 ga 10 metrga maksimal yugurish jarayonida start chizig'idan chiqayotganda chiziqni bosish, qo'lni chiziqqa yetkazmasdan ortga qaytish, oyoq bilan chiziqni bosib ortga qaytish mumkin emas. 400 metrga yugurish mashqi quyidagicha baholanadi. A'lo 1.35 daqiqa ichida bajarganda, yaxshi 1.36, 1.45 daqiqada bajarganda, qoniqarli 1.46, 1.55 daqiqada bajarganda,
qoniqarsiz 1.56 daqiqadan ko'p vaqtda bajarganda, 400 metrga yugurish mashqini bajarayotganda, start chizig'ini oyoq bilan bosib turish yoki chiziqdan oldinda turib mashqni boshlash mumkin emas. Nomzod jismoniy tayyorgarlik mashqlarini kamida ikkitasini qoniqarli baholarga bajargan taqdirda, umumjismoniy tayyorgarlik sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tgan deb hisoblanadi.